Ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Бозор ва бизнес. Имрӯз занги навори мо барои чорвадоро гӯсфандхона мешавад. Имрӯз занги навори мо бо узбекӣ, бо тоҷикӣ мешавад. Лайк ва подпискаро зер карданро фаромӯш накунед. Чорхонагӣ пурсидаги одамо ба чорхонагӣ гӯсфандхонаро обзорша мебарорем. Барои шумо сар кардем. Ба шумо маълумоти пуррара чанд пулӣ шудааст ин гӯсфандхона, чанд ба чанд шудага, чӣ хеле шудага, ба шумо пурра маълумотша мерасонем. Bu qo'yxona nechiga necha bo'lgan, puli qanchadan, hammasini sizlarga yoritib o'tamiz. Videoni, rolikni to oxirigacha eshitinglar, ko'ringlar. Bu qancha bo'lganini videorolikni oxirida aytib o'tamiz. Ин нархи ё охирон видеода мо гуфта мегузарем, чанд пули шудага, чанд ба чанд шудага, чӣ хеле шудага. Ин гӯсфандхона барои Конибодом сохтагиай. Ин гӯсфандхона 3 метр ба 1,40, баландӣ 1,60. Барои чорта қучқор: як, ду, се, чорта. Охираш ҳастай дута сатил, якта, дута сатила мондагим. Дунушта об мемонӣ, дута қучқор ҳамҷо об мехӯрад, дута қучқор ҳамҷо обиша мехӯрад. Bu Konibodom uchun qurilgan bu qo'chqorxona. Mana to'rtta oxiri bor, mana bu yerda ikkita paqiri bor, ichiga suv quyib qo'yasiz, tamom. Shu yerdan, bu yerdan ikkita qo'chqor, bu yerdan ikkita qo'chqor ichiladi. Tagi yerdan ko'tarilgan 40 santimetr. Bu tagini shipir shipir toza qilib, bir haftada bir shipirsangiz ham bo'laveradi, chunki tepadan axlat pon pastga tushib ketadi. Tagi o'sha bardoshdan mondagim 40 santimetr, rufta rufta мемонед, тамом. Ин гӯсфандхона барои Конибодом хеле сохтагиай, барои дута, барои чорта қучқор ба якта қучқор онҷа, дута, сета, чорта. Охирош обош има инҷа мепартоӣ, об инҷа мехӯрад, дурунда чорта гӯсфанда мемонӣ, тамом. Ин чорта гӯсфанда фурӯхтӣ, полный собирать мешавад, ҷамъ мекунӣ, як ҷитта мемонӣ, тамом. Bu qo'ylarni, to'rtta qo'yni sotib yuborsangiz, mabodo qo'y qolmasa, bu qo'yxona shunday yig'asizda, bir chekkaga qo'yasiz, tamom, hech qayerga xalal bermaydi bu qo'yxona. Yana shunday nimasi, bu yerda полный yechilib qotirilib, mana bu yerga ключ ham, hech narsa keragi yo'q. Uni qo'l bilan burab, qo'l bilan bemalol qotirib ham qo'yaverasiz. Ин гӯсфандхона ям хеле дастқатӣ мекушоӣ, дастқатӣ маҳкам мекунӣ, ягон ключ дар кор нестай. Бо анҷа полоша полный болут қатӣ маҳкам кардагим. Ин полиш, короче, хеле болут қатӣ маҳкам шудаги. Поли болт bilan qotirilgan, unaqa шуруп emas, болт bilan qotirilgan. Bu yerda ko'tarib qo'yganimiz sababi, chunki bu yerdan shipirgi bilan shipirib tashlasangiz bo'ladi, misol kir bo'lsa, shipirib tashlasangiz bo'ladi. Инҷаша бардошта мондагим, руфта руфта мепартоӣ, ҷазир боша, руфта мепартоӣ, инҷа халатош ҳаминҷа мефурояд поён, ягон чи ҷазир намеша. Хел дароша мекушоӣ, дурунда қучқора медрорӣ, мо дарам маҳкам карда мемонем. Бо инҷа дароша мекушоӣ, дурунда медрорӣ, маҳкам мекунӣ, тамом. Ҳам хеле чорта, барои чор қучқор ки дар кор бошад, духонагишам мешавад, чорхонагишам мешавад. Ай чорхонаги дарозтар кунӣ, мошинда намегунҷад. Агар ягон лабо бошаду ягон лабодаи хеле дарозбад кунӣ, намегунҷад. Бо чӣ инҷа полии, короче, 2,5 ба 10 сантиметр ам хеле шудаги, 2,5-га 10 сантиметр поли. Ин перегородкаро гирифта партоя мешавад. Перегородкаша гирифта партои, 10-та гӯсфандчаи майда майдаро дурунда мемонед, 10-та гӯсфандча бемалол меғунҷад. Agar buni siz перегородкасini olib tashlasangiz, bu yerga bemalol 10-ta kichkina kichkina qo'chqorchalarni qo'yib qo'ysangiz ham, ichiga bemalol yem pashagani tashlasangiz, shu yerda yeb yotaveradi. Ин гӯсфандхона дуруни вилояти Суғд, ноҳияи Спитаменда сохтааста. Гӯсфандхона дуруни ноҳияи Спитамен ба доставкаш бесплатно мешавад. Бо дигар ҷое муомила мекунем, агар мошин дошта бошад, онҷо омада хитон гирифта мерем, мешавад. Мо чи тарафи Душанбе ягон бор роя кардагӣ нестем. Барои чӣ? Барое ки уҷа мошин надорем бурдан. Бу қӯйхона nimaga Spitama nohiyasiga доставка si bepul. Qolgan joylarga albatta kelishadigan holatda, agar moshinangiz bo'lsa, moshinangiz bilan o'zingiz olib kelsangiz ham bo'ladi. Dushanba tomonga biron marta biz jo'natmagan, chunki Dushanba tomonga jo'natishga moshinamiz yo'q. Shu joyidan, agar u Dushanba tomondan заказ bo'lsa, joyidan olib ketsa bo'ladi, kelib shu Spitamen nohiyasidan olib ketsa bo'ladi. Videorolikimiz shu yerdan yakunlaymiz. Layk va подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Bu video, bu qo'yxonamizni asosiy narxlariga kelib o'tadigan bo'lsak, bu qo'yxonamiz Konibodom uchun qurilgan. Bu qo'yxona 4200 so'mga narx shunaqa baholangan. Yana muomala bo'ladi, xudo xohlasa. Eng usmonxona 4200 сомон барои Конибодом шудаги, бо муомала мекунем. Лайк ва подписка ра зер кардан фаромӯш накунед. Имрӯзанги видеоролик мо ба охир расид. Сиҳати саломат бошед. Видеоролика ёру дӯстон ба поделиться карда монед ва ё бинад, мумкин ва ёдам хеле гӯсфандхона дар кор бошад, заказ кунам, мо сохта метиҳем. Bu qo'yxonani yoru do'stlaringga jo'natib qo'yinglar. Kimga mana shunday qo'yxonalar kerak bo'lsa, заказ berishlari mumkin, pastga aloqaga chiqishlari mumkin, nomerlarni yozib qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bozor va biznes kanalidan uzoqlashmanglar. Sihhati salomat bo'linglar.